Jarayonini sizlarga qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turibsizlar, jarayon ketyapti. Guruch 20 tonnadan 200 tonnagacha bo'lgan bosimda buni pressdashadi. Aka, Yakozavodda biz ko'p video tayyorlaganmiz. Bu safar dahshat yangiliklar bo'pti. Xudo xolasa. Endi xalqimizga ko'rsatib o'taylik. Butun g'ishlarimiz. Motonga o'tsak bo'lami? Bo'ladi, bo'ladi. Videoni uzmay qo'yaring, sira-sira. Dehqoncha chiqsin video. Mashina hozir zakazlar chiqib ketyapti. Shu chiqib ketyapti. Butun. Keyin aka erong'ish chiqdi dedingiz. Ha, yangiligi ham, xudo xolasa. Erong'ish o'zlarida chiqyapti. Erondan olib kelishardi emas. Pulimiz o'zimizda qolsa akalar. Letni oshxonalarda, tashqarilarga, xonalarga hamma yoqqa ketaveradi. Asosiy xaridorlar fasad. Masjidlarda ham fasadlarga ko'p kiraveradi. Masjid. Bilsanglar, bilasizlar. Aka, buni bu rangi ham eng trenddagi rang, to'g'rimi? O'zi necha xil ranginglar bor? 7 xil, 8 xil rangda hozir ishlab chiqaryapmiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Yeko zavodiga yetib kelganmiz. Andijonda Shahrixon tumanidagi shunaqa oblisovkalarni ishlab chiqaradigan zavodda ekanlar. Jarayonini sizlarga qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turibsizlar, jarayon ketyapti. Guruch 20 tonnadan 200 tonnagacha bo'lgan bosimda buni pressdashadi. Qaranglar, ujog'i yana chiqdi. Bu yerdan keyin buni parlash xonasiga o'tkazishadi. U yerda parlanib, keyin quritilar ekan. Bu yerda keyin katta ko'rinishdagi oblisovkaning g'ishlari ham bor. Xudo xolasa video davomida sizlarga batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Yana bu yerda eron g'ishlari ham ishlab chiqarilyapti. Akalar, biz endi tashqariga chiqdik. Birinchi sizlarga ishlab chiqarish jarayonini ko'rsatib o'tgan edik. Endi bu yerda mana ko'rib turibsizlar, har xil turdagi assortimentlarini va bu tomonda zakazlarni upakovka ham qo'yishgan. Siz xonadoningiz uchun bo'ladi, masjid uchun bo'ladi, farqi yoki olib sotish uchun bo'ladimi, sizlarga zakazingizga muvofiq upakovka qilib chiqarib berishadi. Sizlarga Abdulaziz aka bilan birgalikda ma'lumotlar berib o'tamiz. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xushlatmaysizmi? Buyur, akamiz mutaxassis bu bo'yicha. Aka, Yakozavodda biz ko'p video tayyorlaganmiz. Bu safar dahshat yangiliklar bo'pti. Xudo xolasa. Endi xalqimizga ko'rsatib o'taylik. Bular oblisovkalarda sizlar butunidan tashqari yarimtali dekorativni hammasini chiqarasizlar. O'tgan yili bir kelib ketganingizda ularni ko'rsatgan edingiz. Xalqimizga mana bo'lib berardik. Hozir mana tayyor holatda chiqishgan mana. Ha, tayyor yarimtani stanovda tayyor chiqadi. Stanovda tayyor. Bu haqida bitta ma'lumot bersak, akalar, mana bu o'zi bular butung'ish bo'ladi. Bular mana butung'ish bo'ladi. Endi ikki rangini oldim. Buni dekorativni qilib, bilasizlar, kabanchikka o'xshatib, shunaqa qilib bo'lib berishayotgan edi. Masalan, ofislarning ichiga ham zo'raytadi bu. Endi bunaqasi ham urishatuvdi, bu tomonni ko'rsatib. Endi haqiqiy standart bo'yicha yangilik qilishibdi, bu ham zo'r. Aka, razmer nechiga necha edi o'zi buni? Xo'p, 6.5 ga 6.25. Kvadratiga 52 dona ketadi buni ham. Ha, bir kvadratiga 52 dona yarimtali ketadi. Yarimtali ketadi. Nechta pul donasi buni hozir shunda? Mana shuni. Xo'p, 2000 so'm dona. Mana shuni donasi 2000 so'm ekan, 52 dona ketadi. 52 dona ketadi. Shunda 104 ming so'mlik bir kvadratga 104 ming so'mlik oblisovka g'ish ketar ekan. Narxini sarazi aytib tashladim. Sarazi bilib olinglar akalar. Bilsanglar, bilasizlar. Aka, buni bu rangi ham eng trenddagi rang, to'g'rimi? O'zi necha xil ranginglar bor? 7 xil, 8 xil rangda hozir ishlab chiqaryapmiz. Ha. Mana shu, mana shu. Mana bitta ko'rsatib o'taylik. Bu yonlarda bor yana aka. Mana shular, xullas, mana ko'rib turgan hamma narsa o'zingizda chiqariladi. O'zimizda chiqariladi aka. Boshda jarayonni ko'rsatib o'tdik, ikkitasini, ikki xilini. Yarimtali bilan butunni. Shularni ham masalan uchun rangini ham o'zgartirib bera olasiz. O'zgartirib beramiz aka. Keyin yana bitta savol bo'lyapti-da aka, buni rangi o'chib ketadimi deb. Yo'q, buni rangi o'chmaydi, chunki pigmentni ichiga aralashtirilgan bo'ladi u rang. Xudo xolasa, umuman o'chmaydi. Buni o'z periodi o'zi shunaqa rang chiqargan. Periodi xuddi shunaqa bo'ladi. Bu hali qanaqadir nimadir aralashtirmayotgan, periodi o'zi shunaqa rang bo'ladi. Pressda bosiladi. Endi bu haqida sizlarga ma'lumot berish hojati yo'q. U oldingi videolarimizda ko'rsatib o'tganmiz. Bu masalan 120 tonnadan 200 tonnagacha bo'lgan bosimda presslanadi. Keyin buni parxonaga olib kirasizlar. Parxonada bir kun pishiriladi, keyin bu yerda sushilkada quritiladi. Ular jarayonlardan o'tadi. Bu ancha muncha sinmaydi. Sopol singari bo'lib ketar ekanda. Xuddi shunaqa aka. Buni aka, keyin qayerlarda ko'p foydalansa bo'ladi? Bir chol olov yonadigan joyda ham foydalansa bo'ladimi yoki? Olovni ichiga bo'lmaydi. Masalan, hali ko'pchilik o'choqqa Agnoporni ha, u yerga bo'lmaydi. U ichiga bo'lmaydi. Faqat tashqi fasadiga bo'ladi. Ko'pchilik so'raydi, ko'pchilikka beramiz o'choqlarga. Haligi letni oshxonalarda, tashqarilarga, tashqarilarga hamma yoqqa ketaveradi.
asosiy xaridorlar fasad, masjidlarda ham fasadlarga ko'p keladi. Masjid, dom, katta-katta etajli hovli uylar, kottejlar. Akalar qaranglar, mana shu bu ham narga bilan razmeri bir xilmi hozir? Bir xil, bir xil. Bular bir xil. Hammasi bir. Rangga qarab narx o'zgaradimi, o'zgarmaydimi? Yo'q, o'zgarmaydi. Xohlagan rangdan tanlaydi, bir xil narx. Bir xil. 2000 so'mdan. Xonasi. Mana razmerida farq bo'ladi. Xo'p, bo'lib berganinglarni ish, bu ham bir xilmi yo? Yo'q, bunimiz 1800 so'mdan bo'ladi. Ha, 2000 so'm arzonroq. 200 so'm arzonroq bo'ladi. Bitta g'ish 2ga bo'linib qoladi. Bitta g'ish misol 3600 so'mga to'g'ri kelib qoladi. Ha. Shunaqa. Xullas, bo'lib bergani 1800 so'm bir donasi bo'ladi, 2000 so'mdan. Ular ham razmeri bir xil. Bir xil. Keyin aka erong'ich chiqdi dedingiz? Ha, yangilik ham, xudo xolasa. Erong'ich o'zlarida chiqyapti. Erondan olib kelish shart emas. Pulimiz o'zimizda qolsin aka, chiqarib yubormaylik. Sifati g'anata. Behajo. Birga bir eron bilan. Birga. Nechta qilib berasiz endi aka buni? Endi buni aloqaga chiqqanda klientlarimiz bilan. Ha, o'zi bu zakaziga qarab, shu zakaziga qarab o'zgarilaveradi. Telefon qilinglar, mana shu yerda raqam bo'ladi. Sira telefon qilinglar, kerak bo'lsa olib sotmoqchi bo'lgan akalar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Biz o'zimizni, masalan, Andijonda bu Yekozavodini boshqa joyda ham zavodlari bor-a? Xo'p, hozircha Toshkentdamiz. Toshkent Ohangaronda bor. Ha, Ohangaron. Biz u zavodiga bormadik, xudo xolasa yaqinda u yerda ham video qilamiz. Xudo xolasa. Yeko zavodida bu yerda Andijondagi zavodda ko'p video tayyorlaganmiz. Aka, erong'ichda nechta rangi bor? Ya buni ham 7-8. Ularda ham xuddi shunaqa. Ulardan qaysi rang bo'lsa, undan ham xuddi shu rangni chiqarib beraveramiz. Bu o'zimizni mana shu yarimtaligi. Ha, shu yarimtakilik. Yangiliklari bor. Xo'sh, yana nima? Bu yerda ko'rib turibsizlar, ana shu ranglar. Endi aka, butun g'ishlarimiz. Motonga yotsak bo'lami? Sira. Bo'ladi, bo'ladi. Videoda uzmay qo'yavering, sira-siralar kerak. Dehqoncha chiqsin video. Mana shu hozir zakazlar chiqib ketyapti. Shu chiqib ketyapti. Butun. Mana shu butun g'ishlarning razmeri necha bo'ladi? 6.5, 12, 25 bo'ladi. 6.5 ga 12, 25. Nechta qilib berasiz mana shu razmerni? Bu 2700 so'm buni narxi. Mana shuni 6.5 ligidan, endi 9.5 ligi bormi-da, qanaqa deb? 9, 9, 12, 25 ligi bor paldirashga. Uning narxi 3.5 ming so'm. 3.5 ming so'm. Bir donasi. Bir donasi. Tushunarli. U bir kvadratga necha ketadi? Kattasi aytgan paltarashka ham 42 dona ketadi. Bu ham standart 52 donadan ketadi. Ha, bular ham? Bular ham 52 donadan ketadi. Tushunarli. Hozir aka, mana shu upakovka qilsanglar, furada jo'natadi, to'g'rimi? Furada jo'natadi dedilar. Ablisovka Yeko. Qaranglar mana, eng yarigi trenddagi ranglar mana shularda. Masalan, Ablisovka deganda meni ko'z oldimga mana shu rang keladi, mana bu. Qizg'ish rang. Aka 52 dona ketadi degan mashinangizmi? Tushunsiz aka. Shunda 52 dona ketadi akalar. Urmoqchi bo'lsanglar, nech pul edi bu? 2700 so'm. 2700 so'm. Shuni 52 ga ko'paytirib olaverasiz, bir kvadratga nech pulli g'ish ketishini chiqarib olasiz. Endi buni ustalar nech pul urayotganini bilmaysizmi? Ho'p, ustalar ham shu g'ishni narxiga qarab 3000 so'mgacha bo'lgan narxda urishadi. Ha, ular ham haligi qiyin, oson, fason, masonga qarab. Shunaqa. Buchi bu, yangilik ekan bu ham? Bunimiz ham yangilik, bunimiz ash paltirashkani yarimtakiligi. Buni ham xalqimizga yengillik bo'lishi uchun chiqardik. Bu nechta? Buning narxi 2700 so'm buniki. 2700 so'm. Bu nechta ketadi? Bu ham mana bir xil. Buniki 42 dona ketadi. Ha, 42 dona. Shuni ham endi narxiga ko'paytirib olsanglar, bu ham kvadratda chiqib keladi. Shunaqa akalar, biz sizlarga ma'lumotlar berishda davom etamiz. Ya'ni Eko zavodida qilingan obyektni ham ko'rsatib o'tgan edik oldingi videolarimizda. Aka, zakaz berilsa qanchadir muddat bo'ladimi yoki сразу naychada chiqaradimi? Agar mobodo tayyor holati bo'lib qolsa, siz сразу olib chiqib ketish iloji bor. Dastlabki masalalar qanaqa bo'ladi? Dastlabki kelishilgan holatda klient bilan. Bor, lekin Xorazmdan olganlar ham bor. Bor, bor. Butun O'zbekiston bo'ylab bor. Hamma joydan olishaveradi. Va ko'pchilikda eshitdim, siz reklama qilgan Eko zavoddan olib sotyapmiz deyishdi. Ha, ha. Unaqa imkoniyatlar ham bor. Bor, bor, unaqa imkoniyatlar. Ya'ni dillerlikda berasizlar, arzon qilib berasizlar. O'zimizga kelib, shu zavodimizga aloqaga chiqsa, kelishsa, ko'rishsa, hamkorlik qilsa bo'ladi. Telefon raqamlarida Telegram, WhatsApplar bor, telefon qilinglar, aloqaga chiqinglar, xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib berishadi.